Dahshatim, MMA kanalining bugungi menyusida. Xabib Nurmagomedov bugun bo'lib o'tgan Lomachenko va Nakatani jangi o'zini fikrini bildirdi. Bugun bo'lib o'tgan UFC turniri va ularni qayerda ko'rishingiz mumkinligi. Salom do'stlar, sizlarga Dahshatim MMA kanali va aynan shu xabarlar haqida hozir gaplashamiz. Albatta do'stlar, har kuni video bo'layotgani uchun har doimgidek bitta dahshat like mandan bo'lsa, eng tezkor va sveji xabarlar hammangizga rahmat, men boshladim. Video AdingsBet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda topovi janglar matchlarida g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Pastda opisaniyada ssilka bor, o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib promokod joyiga dahshat MMA deb bizning promokodni yozsangiz, eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 1 million 300 ming so'm beriladi. 27-iyun kuni ertalab UFC turniri bo'lib o'tdi. Ko'zga tashlanarli janglardan bu Shavkat Rahmonov Qozog'istonlik Mishel degan raqibini bo'g'uvchi uslub bilan mag'lub qildi va uni hozirda 14 ta ketma-ket g'alaba va bitta ham mag'lubiyat yo'q. Turnirning asosiy Volkov va Gan jangida Volkov mag'lub bo'ldi. Jang butun distansiya bo'lib o'tdi va qiziqarli narsa bo'ldi, bo'lmaydi va har doim aytadiganim de analitiklar va trenerlar ko'radigan jang bo'ldi va hakamlar qaroriga ko'ra Gan g'olib bo'ldi. Volkov o'zga hech narsa qila olmadi. Gan bo'lsa aktiv ko'rinardi, stoykasi ishonchli edi va albatta agressivli bo'lib oldinga harakat qilishga harakat qilardi. Volkov kontr hujumga vaziyatlarni kutadi edi, ammo bu narsalar kam bo'ldi. Ko'p vaziyatlar bo'ldi Volkovda ham, Ganda ham, ammo Gan hamma tomonlama yaxshi ko'rinardi. Aytganimdek, hakamlar qaroriga ko'ra har bir raundda g'alaba. Jangdan keyin Volkov o'zining Instagramida bu jangga o'zini fikrini aytib o'tdi, uning gaplari. Har jang bir xil g'alabali emas, jang qiyin edi va yaqin edi va buni ko'rib chiqib hamma narsani ko'rdim. Men bu jangga o'zim tomonidan qaradim. Yutqizdingmi, yo'qmi, farqi yo'q, asosiysi sen g'olib bo'lmading. Hali o'sadigan va qiladigan narsalarim bor. Oldinda bo'lganlarga rahmat, ishga tezroq qaytishga harakat qilaman deb aytib o'tdi Aleksandr Volkov. Cyril Gan bo'lsa g'alabadan keyin shunday gaplarni aytib o'tdi. Men buni xursandman, men aytganimdek bu eng zo'r janglarimdan biri edi. Shuning uchun men undan bu narsalarni kutgan edim. Bundan tashqari jang paytim u men kutganimdan ham ko'ra katta ko'rinar edi. Mani murabbiylarim jangni oldin kim o'lishga tayyor bo'lsa o'sha bu jangda g'olib bo'ladi deb aytishgandi. Shuning uchun men o'lishga chiqdim va urushga chiqdim. Men pressing qilardim, distansiyani saqlar edim, agressiv tarzda urushar edim va jangni muddatdan avval tugatishga harakat qilardim. Uni tugatish iloji bo'lmagan bo'lsa ham, men natijamdan xursandman. O'ylaymanki, men bugun hamma narsani isbotladim va menga pretendent jang kerak emas va Volkov bilan jang ham bu juda ham jiddiy narsa va endilikda men o'zimni titulkaga arziyman deb ayta olaman. Agar UFC titulkaga meni berishmoqchi bo'lsa, albatta men bunga tayyorman. Kutish kerak bo'lsa, bundan ham muammo yo'q. Bu vaqtni ba'zi bir xususiyatlarimni kuchaytirishga ishlataman. Mana Frensning Gano bilan jangim, albatta bu zo'r bo'lar edi. Oldin bu narsani xohlamagandim. Endilikda u chempion ekan, albatta men titulni olgan bo'lar edim. Bundan tashqari bu jang bo'lishi menga va murabbiylarimga zo'r deb aytib o'tdi Cyril Gan. Albatta do'stlar, bu oddiy UFC turniri bo'ldi. Qiziqarli voqealar ham bo'ldi, ammo ketkazilgan vaqtga odam achimadi. Yaxshi UFC turniri ko'rsa bo'ladi. Qanaqa bo'layotganda golden narsalar bo'ldi. Albatta do'stlar, bu turniri ko'rdinglarmi? Bunga o'zingizlarning fikringlarni bildiringlar. Ya'ni sizda taassurot qoldirgan janglar Volkov Gan, bundan tashqari Shavkat Rahmonov jangi va albatta ularda kelajak bor deb o'ylaysizmi? Ya'ni bu jangda g'olib bo'lgan jangchilarda Shavkat Rahmonov yoki Cyril Gan. Albatta do'stlar, janglar to'liq versiyasini ko'rmoqchi bo'lsangiz, Dahshat MMA rasmiy Telegram kanaliga joyladim. Pastda opisaniyada ssilkasi bor yoki ekraningizda Dahshat MMA deb Telegram qidiruv joyi yozsangiz, kanalimiz chiqib keladi. Hozir yo'da 8300 ta yaqin obunachi bor, shuning uchun fake adashib qolmanglar. O'tga kirsanglar, janglarni tashlab qo'yganman, ya'ni izli variantda shunga bemalol ko'rib, bu narsaga baho bersangiz bo'ladi. Endi bo'lsa asosiy xabar. UFC'da sobiq yengil vazn chempioni Xabib Nurmagomedov bugun bo'lib o'tgan Lomachenko jangi o'zining fikrini bildirdi. Nurmagomedov jangi ko'rganga o'xshaydi va Instagramga istoriya qo'yib, Vasiliy Lomachenko knoklasiya deb yozib qoldirdi. Ya'ni albatta Xabib Nurmagomedov Lomachenkoga muxlislik qilgan ko'rinadi. Bilmaydiganlarga eslatib o'taman do'stlar, bu jang kechqurun bo'lib o'tdi va Lomachenko o'zini raqibi Nakatanini 9-chi raundda texnik nokaut bilan mag'lub qildi. Bu jang ham juda ham qiziqarli edi. Albatta ko'rganlar bo'lsa, pastda kommentariyani yozib qoldiringlar. Do'stlar, bugun yetkazmoqchi bo'lgan tezkor xabarlar edi. Albatta sizlarga yoqdi, umid qilaman. Ertangi videoda uchrashguncha xayr. Yangi bo'lsangiz obuna bo'linglar. Bundan tashqari video yoqqan bo'lsa bitta dahshat like bosing. Ertaga uchrashguncha xayr hammaga.